Xotiningizni ko'rganda xursand bo'lib ketishingiz kerak. Bolangizni ko'rganda undan ham xursand bo'lib ketib, ana shunda bola bo'ladi, shunda xotin bo'ladi-da. Shunaqami hozir? Unaqa emas. Ko'rganda jahli chiqib ketadi. Teskarisi. Hadib ko'raverasanmi, mana asabim buzib deydi-ku, astag'firulloh. Nega? Chunki biz aybdormiz. Alloh taolo sizlarga sakinat, orom qilib berdim ayollarni deyapti. Ayollarning tarbiyasi ham, qiz tarbiyasi ham nihoyatda bizda zaif hali. Bay. Qizni o'zini alohida tarbiyasi bo'ladi, o'g'il bolani o'zini alohida tarbiyasi bo'ladi. Yo'q, umumiy. Tarbiya deganda bizda asosiy ovqat yedirish, chiroyli bir kiyimni kiydirib qo'yishlik, chiroyli o'ylanib qilib biroq o'ziga nima qilib berishlik. Mana shu bilan otalik vazifasini bu bir yo'taraf, moddiy taraf. Bu ham bizning bo'ynimizdagi farz. Balog'atga yetguncha yedirish, kiydirish bizning bo'ynimizdagi ish ota-onalarning. Lekin eng asosiysi o'g'il bolaga o'g'il bola ekanligini tushuntirish, uylantirishdan oldin. Unaqa qilmayapmiz-da. Keyin boshimizga balo bo'lyapti.